bismillahi rohmanir rohim bismillahi alhamdulillahi vassalotu vassalam ala rasulilloh savol farzandimga muhammad ism qo'yaman desam otam bu ism og'ir deyaptilar ism og'ir kelishligi bormi debdilar ism og'ir kelishligi deganda bizni xalqda shunaqa aytilinadi aslida islomda esa haqiqatdan ba'zi ismlar nojoiz bo'lishligi bor ya'ni insonga masalan bir mantiqsiz ism qo'yish mumkin emas shariatda bizda mana ko'ziga ko'ringan narsani ism qilib kul qo'yib tashlaveradi bolta tesha narsalarni mantiqsiz ismni ortida bir g'oya bo'lishi kerak toki o'sha farzand shu g'oyaga qarab harakatlanishi kerak shuning uchun ham bir tutruqsiz ma'nodagi ismlarni qo'yilishligi mumkin emas va xuddi shuningdek juda katta bir mas'uliyatni bedigan ismlarni ham qo'yish mumkin emas biz bu ma'noni islom deb ism qo'yish joizmi degan savolda javob bergandik ya'ni juda katta bir mas'uliyatni talab qiladigan ismlarni qo'yish joiz emas ya'ni masalan bir odam o'ziga bir ism qo'ydiki u ism uni nihoyatda bir buyukligini bir bildiradi masalan rasulullohsalllohu alayhi vasallam hadisda qaytargan ism barro degan ism qo'yish ya'ni iymonlik degan ism endi yaxshi aslida iymonlik bo'lsa odam ho'p shu yaraydimi shu odam shu ismiga endi ana shuni e'tiborga olib rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'yinglar bu ismni deganlar yaramaydi bu odam bunaqangi olloh oldida iymonlik degan darajaga o'zlaringn o'zlarini bunaqa darajada poklab yubormanglar <laughs> deganlar <laughs> bizda xalqda ana shundan kelib chiqqan og'ir <laughs> bu ism degan gap ya'ni yaraydimi endi bu odam shu ismga ana endi hop muhammad degan ismni shu masalaga qo'shsak bo'ladimi deganda yo'q bu albatta muhammad degan ismni qo'shilinmaydi chunki qadimdan ulamolar sahobalar tobiinlar o'zlariga bu ismlarni qo'yib kelishgan farzandlariga bu ismlarni qo'yib kelishgan rasululloh salllohu alayhi vasallam zamonida ham rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan boshqalar bu ismni qo'ygan hech kimni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ismdan qaytarmaganlar sen arziysanmi muhammad bo'lishga demaganlar shuning uchun aynan muhammad ismini hozir bunga tushirib bo'lmaydi ya'ni mumkinmaslikka bu faqat bir shariatda bir belgilab berilgan doirasida yuqoridagidea bir juda haddan oshirishlik kerak emas xolos vallohu alam